Amollah kaçsın ne kadar Amollah kaçsın gitti. 13 iyul kuni Rossiyaning Amur viloyati Svobodniy tumanida g'alayon ko'targan mehnat muhojirlarining deyarli barcha talablari bajarildi. Qariyb 3 kun davom etgan ish tashlash va qarama-qarshilikdan so'ng ularning oyligi 5% ga ko'tarilgan, ovqatlarining sifati yaxshilanib, tarkibida go'sht paydo bo'lgan. BBC Amur gazni qayta ishlovchi zavod qurilishida ishlayotgan o'zbekistonlik migrant bilan gaplashishga muvaffaq bo'ldi. Uning aytishicha, ishchilar g'alayon ko'tarib, videolar ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgach, hududda telefon va mobil internet aloqasi 2 kun uzib qo'yilgan. Keng joyda bir 900 mi 950 gektardagi zavod qurilyapti. Bo'lim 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 qilib. Keyin bir bo'lim bosh ko'tarib chiqqanda bor. Rahbarlar ofisiga borib ko'rdi, antartan taqib boshlaganda edi. Kirib, mayda soyada o'tirib o'tganman nazarda tutilgan yaxshi ishlashdi. Uning aytishicha, so'nggi vaqtlarda maoshlar qisqarib ketgan, karantinda ishlamagan vaqt uchun maosh berilmagani ishchilarning sabr kosasini to'ldirgan. BBC manbasining aytishicha, g'alayon faqat ofis binolarini vayron qilish bilan tugamagan. Ishchilar zavod qurilishidan 15 chaqirim uzoqlikda o'zlari yotib turgan shaharchada ham to'polonni davom ettirgan. Ular shaharchadagi do'konni vayron qilgan va ichidagi mahsulotlarni tashib chiqib ketgan. Suhbatdoshimizning aytishicha, bunga asosiy sabab karantin vaqti do'kon mahsulotlarining narxini asossiz 2 barobar qimmat qilib qo'ygani bo'lgan. Biz karantindamiz, mana yerda karantindan keyin shaharga chiqarmay qo'ydim. Masalan, shahardan bo'ladi. Masalan, bir lasheryakmi, tushunkalar bo'ladigan bo'lsa, shahar narxidan 1 barobar qo'shib, yana ustiga qo'yib bir sotardi. Qimmat bo'lganligi uchun nima qildi? Joyga qo'yib qo'ydim degan maqsadda. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarda voqea joyiga omonchilarning chaqirilgani va keyinchalik ular qochib yurgani tasvirlangan. BBC suhbatdoshining aytishicha, qurilishdagi qo'riqlash xizmati vaziyatni nazoratdan chiqarganidan so'ng ular shahardan yordam sifatida omonchilarni chaqirgan. Qalqonlari bilan yetib kelgan omonchilar ishchilarning yotoqxonalariga kirishga uringan. 500 ming, 700, 800 omon kelgan bayog'i temir, nimalardir. Panjaralar bilan kelgan, ular ham kirilmadi, ular ham 500-700 odam oldiga qaytishgariga kirib, insonni ko'rdi. Shu yoqda nima qildi, bu yerda bir 17-18 ming odam bor. Tosh olib, tosh bo'ronni qo'llab, yog'och bog'och otganmi, qo'lni nima ilinsa, boyagilarni yotoqxonamizga kirmaysan deganda, shu yoqda bor. Qayerga kelmasin, gubernatorimi, hokimimi, gubernator degan hokim keldi, gubernator. Aliqlarında bayağı nima masala bo'yicha nima bo'lsa beramiz oldi. Guvohning aytishicha, ishchilar va ish beruvchilar o'rtasidagi qarama-qarshilik 2,5 kun davom etgan. Vaziyatni tinchitish uchun kelgan amunchilar shaharga kira olmagach, g'alayon ko'targanlar katta shaharga ketib qolmasligi uchun atrofni chodirlar bilan tikib o'rab olgan. BBC manbasining aytishicha, ayni damda ishchilar g'alayon ko'targanlar mol-mulkka zarar berganlarning ushlangani haqida eshitishmagan. Aksincha, O'zbekistonning Rossiyadagi bosh konsuli kelib, ishchilarning arz-dodini eshitgan va ularni yechish uchun amaliy qadamlar boshlangan. Qurilishda ishlayotgan shaxsning aytishicha, g'alayondan so'ng oziq-ovqatning ham sifati yaxshilangan. Shildir, tildir, sho'rva, polva, shunaqa narsalar beryapti. Go'sht ovqat beryapti hozir, masalan, osh beryapti. Oldin go'sht ovqat bermasmi? Abitga ertalab bu yaxshi bo'lardi, kechqurun nimkalar bo'lardi. Kechqurun mana yerda stolovoyimiz bor, shu yerda stolovoyga borib ovqatlanardi. Misol uchun odamlarning kayfiyati qanday hozir mana shu to'polondan keyin? Qo'rquv yo'q, yana g'ijib-g'ijib qiladigan bo'lsa, yana nima qilamiz? Yana pechuv qilamiz deydi. Boyagi rahbarlar o'z zulmini o'tkazadigan bo'lsa, yana ko'tarilamiz. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi xabar berishicha, bo'lib o'tgan hodisa tafsilotlarini aniqlash hamda O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining qonuniy huquq va manfaatlarini himoyasini ta'minlash maqsadida voqea joyiga elchixona bosh konsuli yetib borgan. Elchixona rossiyalik hamkorlar bilan birgalikda mojaroni keltirib chiqargan sabab va shart-sharoitlarni o'rganish, muammoning barcha tomonlar uchun maqbul bo'lgan yechimini topish bo'yicha ish jarayoni va natijalari haqida qo'shimcha axborot berishini ma'lum qilgan.